Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Farg'ona shahridagi avval qishlog'i agroservis do'konimizga sizlar kutgan 7 topchi texnomata blogi hamda ko'pchilik so'rayotgan orqasidagi telechkalarimiz tayyor bo'ldi. Shu munosabati bilan telechkamizni hamda mata blogimizni yengil narxini tanishtirib o'tib ketmoqchiman. Lekin ko'pchilik mata blogida motoriga 50 korobkasiga qancha moy quyamiz va qanday zavod qilamiz va prsepini bir qator yurishini ko'rsatgan deganlar uchun bugun mata blogimiz moylarini quyib qo'yganmiz, bir qator zavod qilib yurg'izib ishlatib tekshirib beramiz. Keyin prseplarimiz ham kutganlar uchun narxini boshida aytib ketaman. Prseplarimiz 1 800 000 so'mda, taglari judayam qalin temirlarda ishlangan, sifatlariga vaqti gap bo'lishi mumkin emas. Ballonlari o'sha tishli yaxshi ballonlardan keladi, sifatlariga mutlaqo gap bo'lishi mumkin emas. Judayam baquvvat hamda sifat yig'ilib ishlangan. Xo'p, ko'pchilik bizdan texnomata blogini sotib olyapti. Kimdirlar shu yerda yurg'izib olyapsizlar, kimdirlar uylaringga olib borib yurg'izib olaman deb korobka holda olib ketyapsizlar. Xo'p, motor korobkalariga yog' quyishdi, korobkalariga kelib yon tomonida yo shublari bor. Korobkasiga 1 litr 700 gram TAT-17 moylaridan quyasizlar. 7 topchili mata blok bo'ladigan bo'lsa, motoriga 600 gram universal masalalardan quyib ishlatsalaring bo'ladi. Biz hozir korobkasiga, motoriga ham hozir aytilgan normadagi moylarini quyib, benzinini quyib qo'ydik. Bitta zavod qilib ko'rsatamiz. Tevada avtomatik o'chiradigan knopkalari, buni bosib olib turib, oldi tomonida podsosi, bitta yaqinroqdan ko'ramiz. Oldi tomonida podsosini tevasidagi har doimgidek podsos bu yoqqa tortadigan bo'lsa yopiladi va bu yoqda ochiladi. Podsosni yopib, keyin zavodnoyni tortish kerak. Keyin ko'pchilik pastidagi knopkasi nima deganlar uchun bu benzinni kiramligi. Buni yopadigan bo'lsa, benzin bakdan karburatorga kelmaydi. Xo'p, bu ham ochiq holatda bo'ladi va aytganimdek podsosni tortdim zavod qilish uchun. Yurg'izaman va sifatni qo'yib yuboraman. Zavod bo'lishiga sirasini qo'yib yuboraman. Endi bir qator preseptni ham yurib, minib, bir qator ishlashini degan ko'pchilik so'ragan mata blogida o'zini tormizda bormi deganlar uchun bir qator tormizlarini ham ko'rasizlar. Sifatlariga mutlaqo gap bo'lishi mumkin emas. Mustaratlar olib boshlaveradi. Sifatlari juda ham ko'p. Benzinlar ham o'ziga yarasha juda ham sifatli. Tormozini ko'pchilik so'radi, bitta tormoziga ham ahamiyat berasizlar. Tormozlari o'rnida juda ham zo'r ishlab beradi. Orqa oldigi yurishlari ham juda ham zo'r. Sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Yurishlarini ko'rdilaring, burilishlari, persept ko'pchilik so'raydi, burilishlari tor joydan qanday qaytadi deganlar uchun ko'ryapsizlar, 3-4 metr joydan ham bemalol qiynalmasdan burilib ishlab beryapti. Hozir sizlarga ko'rsatib o'tgan mata blogi, Teha mata blogi 7 topchili 170 motor, eng original, eng sifatli mata blogi. Bu mata blogimizning narxi 4 million 300 ming so'm. Bizda bundan arzon 7 topchili mata bloglarimiz ham bor. 3 million 500 ming so'mdan boshlab 4 million 300 ming so'mgacha 7 topchili mata bloglar xarid qilishingiz mumkin. Mata blog addenni 4 million 300 ming so'm, orqasidagi telechkani xarid qilaman deganlar uchun 1 million 800 ming so'm kesalarning shotda bir qator preseptni ham o'zini ham addenni mata blog ko'la beramiz. Bir qator burilishini, yurishlarini tekshirib olasizlar. Keyin ko'pchilik aytadi, preseptni o'ziga tormoz qo'ysa juda ham zo'r bo'ladi dedi. Preseptda o'ziga tormoz qo'yganlaring bilan akalar, oldidagi mata blok tortib ketgandan keyin tormoz ushlaganda foydasi yo'q. Mata blokda o'zinikini hozirgidek zo'r ishlab tursa, keragi yo'q bu preseptga tormoz qo'yishda akalar. Shuningizga bitta e'tibor berib qo'yasiz. Kimga qiziq bo'lsa, shunaqa presept yoki mata bloklar agroservis do'konlariga kelib xarid qilishingiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin.